Assalomu alaykum, Parkent chorva ishqibozlari. Bugungi kanalimizda bitta ona bola sigirimiz sotiladi. Ishqibozlariga sigir 6 oylik bo'g'oz, 4-qoringa. Buni bolasi bor. Mana shu 3-bolasi 8 oydan o'tgan. Bo'ylari 1.30 dan baland, 1.30 ga olaverasalar. Onasini bo'ylari 1.40 dan baland. Yiri-yiri mollar. Yeb ichishlar. Umuman nuqsoni yo'q, beayb sigirlar. Sigiri suti, sigiri sutlari 30 tagacha sut bergan sigirimiz. Apparatda ham, qo'lda ham bemalol sog'diraveradi. Mana, lekin bolani vobshim zo'r beradi bolani. Bola zo'r. Mana bolasi o'ta zo'r. Endi buni narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari ona bolaga 62 million so'rayapmiz jupaga. Agar ajratib ana qiladigan bo'lsa, oladigan bo'lsa, buqani 26 million ozgina xayri bor. Onasini 35 million ozgina xayri bor. Hozir yetaklab bitta ko'rsatamiz. Mana chorvador akalarimiz sigirimizni yechib yurg'izishga o'tdik. Mana oyoq qo'llari baquvvat. Cho'tki. Bo'ldi, qaytar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Shunaqa arzon xonadonbop mollar shu kanalda chiqaveradi do'stlar. Mana aka. Bozordan topa olmaysizlar bunaqa narxga. Telefon raqamini qo'yamiz keyin.